Mana bu qishdan kelibdi, mana hozir choy. O'tir, bacham. Nima uni ko'tingga qurtingmi? Yo, ada, manga unaqa o'tirish noqulayda, jalla. Mana, bacham. Normal o'tirsa bo'ladi-ku mana. Odamdak mana. Mana bitta choy iching, bacham. E, muzda energetik energetik yo'qmi, ada? Issiqda nima qilaman buni, jalla? Choy shirin ekan, ada. Sochingizni nimaga o'stirdingiz, bacham? Ada, bu stilda qabristonskiy, jalla. Stil? Endi mani bacham o'xshadingiz, bacham. Saymi mana endi tuppa tuzuk odam, odam bachasi bo'lding-da, bacham. Endi hozir kiyimingni almashtirib chiqasan, yerda ishlaymiz, saymi? Tushunmadim, ada, nima deyapsiz? Men bu yerga ishlash uchun kelmadim, dam olish uchun keldim, jalla. Dam olish uchun? Endi mani bacham bo'ldingiz-da mana. Молодец ana. Dada deqan, bacha? Ada, jalla. Bosh harfiga D ni qo'sh. Adaga bosh harfi D. Dada bo'ladi. Dada deqan? Ada, jalla. Dada, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Tinchmisiz? Uydagilar, o'zingiz qandaysiz? Uzr, ming bor mandan o'tdi, meni kechiring. Ana endi mani bacham o'xshading, jala.